Sayyoramizni olimlar hali o'rganib bo'lmagan burchagi va sir sinoatlari ko'pchilikni tashkil etadi. Shunday yangilikni olimlar Xitoyning Chunsin provinsiyasida qildilar. Turfa olam bugun sizning e'tiboringizga aynan shu yangilikni taqdim etadi. Mazkur yangilik tasodifan aniqlangan bo'lib, ular sayyoramizdagi eng katta g'orni topishdi. Unga Er Van Dong nomi berilib, g'orning balandligi, ya'ni unga kirish joyi 250 metrni tashkil etadi. Er Van Dong g'orini umumiy hududi 51 ming metr kvadrat bo'lib, bu g'or tizimi bugungi kunda yer yuzidagi eng katta g'or sanaladi. Unga faqat arqon yordamida tushish mumkin. Pastga tushgan olimlar g'or tepasida, ya'ni kiraverishda qanchalik katta bulutlar ustidan kirib kelganlarini guvohi bo'ldilar. Er Van Dong hali to'liq o'rganilmaganligi sababli undan chiqish joyi hali aniqlangan emas. G'or tizimida odatda o'nlab yo'laklar, ya'ni bo'laklar mavjud bo'ladi. Er Van Dongda bular 100 tadan ortiqni tashkil etadi. Ushbu g'or tizimi o'ta chuqurligi va balandligi bilangina emas, hali o'rganilmaganligi bilan ham boshqalaridan ajralib turadi. Bundan tashqari g'or ichida oqib o'tgan toshqin daryo hali qayerlarga borib quyilishini odamlar to'liq o'rganib bo'lishgani yo'q. Ularning fikriga qaraganda g'ordan ikkinchi chiqish yo'li aniq mavjud bo'lib, bu ham bo'lsa daryo orqali bo'lishi mumkin. Keyingisi esa yo'laklar bo'ylab borish. Bu esa o'z navbatida juda ko'p odamni va shuningdek katta bir ekspeditsiyani g'orni o'rganishini talab etadi. Uni aniqlaganlar, aniqrog'i ochganlar 15 kishidan iborat guruh bo'lib, siz tasvirda ko'rayotgan rasmlar britaniyalik fotograf Robbi Shoun tomonidan fotoapparat tasmasiga muhrlanganini aniq ma'lumot sifatida sizga taqdim etamiz.